Vitamin C ga boy bo'lgan mahsulotlardan biri bu qizil bolg'ori. Bolg'or qalampiri deymi, bolg'ori deymi? Bolgarskiy deymi? Vitamin C ga boy bo'lgan mahsulotlardan biri bu qizil bolgarskiy bo'ladi. Ratsioningizda albatta qo'shib boring, chunki juda ham foydali. C ga boyligi aynan pandemiyada ko'p insonlar aziyat chekdi va bu bilan immun tizimimiz sustlashdimi? Bilingki, qizil bolgarskiy juda ham foydali. Ratsioningizga, salatlarga va taomlarga albatta qo'shib boring. Mana bu yerda Pekin karomi, qizil karam va brokkoli bor. Siz ta'bizga ko'ra xohlagan karamingizni ratsionga qo'shing. Aynan ortiqcha vazni bor insonlar kuniga bunday gulkaromni ratsionga qo'shib borsa 500 gramm kamida iste'mol qilsangiz, men sizga so'z beramanki, bir oyda kamida 4 kilogramm vazndan xalos bo'lishingiz mumkin. Faqatgina karomni iste'mol qilishim kerak ekan deb o'ylamang. Karomli salat qilganingizda tarkibiga yog'lar qo'shing, limon sharbatidan ham foydalaning, chunki aynan oshqozon ichak faoliyatingiz uchun juda ham ijobiy ta'sir qiladi va bu bilan birgalikda karam yog'larni eritish xususiyatiga ega ham.